Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Biz avvalgi darsimizda mavzumiz yuqumli kasalliklar va ularni oldini olish chora-tadbirlari edi. Mana bugungi mavzumiz esa o'ta xavfli yuqumli kasalliklar va ularni oldini olish. Bu haqida Ekologiya va Geografiya kafedrasi katta o'qituvchisi Ochilova Nurbibi Rahimovna sizlarga ma'ruzani o'tib beradilar. Biz nima uchun o'ta xavfli yuqumli kasalliklarni o'rganishimiz kerak? Bizga nima uchun bu mavzu kerak? Bundan asosiy maqsadimiz bizda masalan xavfli kasalliklar, yuqumli kasalliklar bilan birgalikda o'ta xavfli yuqumli kasalliklar mavjud ekanligi va bularni oldini olish chora-tadbirlarini har birimiz bilishimiz kerakligi haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz. Bu mavzumuzdan bugungi rejalarimiz o'ta xavfli yuqumli kasalliklar haqida ma'lumot, o'ta xavfli yuqumli kasalliklarning klinik belgilari va kechishi, o'ta xavfli yuqumli kasalliklar o'chog'ida epidemiyaga qarshi chora-tadbirlarni tashkil etish. Hurmatli talabalar, mana o'ta xavfli yuqumli kasalliklardan eng ko'p tarqalgani bu kuydirgi kasalligi bo'ladi. Kuydirgi o'ta yuqumli, tabiiy o'choqli zoonoz kasallik. Endi aytishlar mumkin, zoonoz kasallik, ya'ni bu nimadan hayvonlardan insonlarga yuqadigan kasallik. Shuning uchun ham mana etiologiyasiga qaraydigan bo'lsak, kuydirgi kasalligini Bacillus anticharis qo'zg'atadi. Shuning uchun ham bu kasallik nima deydi? Juda xavfli bo'lib, buning xususiyatlari yirik, gram musbat bo'yaladi, o'zidan egzotoksin ajratib chiqaradi, kapsula va spora hosil qiladi, sporalari tashqi muhitda juda chidamli. Suvda 10 yilgacha, tuproqda bir necha 10 yillab saqlanadi. Havo chang ko'rinishida ham o'z xususiyatlarini yo'qotmaydi. Kuydirgi butun dunyo miqyosida keng tarqalgan kasallik bo'lgani uchun mana bu yerda geografik xarita usulida ko'rganimizda ham har birta davlatlarda bu kasallik nima qilingan kuzatilganligini ko'rishimiz mumkin. Kasallikning epizootologiyasi kuydirgi bilan deyarli barcha hayvonlar, shu jumladan uy hayvonlari, yirik shoxli qoramol, sigirlar, buqalar, ho'kizlar, mayda shoxli qoramol qo'ylar, echkilar, otlar, eshaklar, tuyalar va hokazolar ham og'rishi mumkin. Endi bunda hayvonlar kasallikni quyidagi yo'llar orqali yuqtiradi. Alimentar, ya'ni alimentar deganda o'tlab yurganda suv va o't o'lanlarini iste'mol qilganda sporalarni yutish orqali. Boyagina aytdik, suvda 10 yilgacha shu viruslar, masalan, o't o'lanlar tarkibiga tushish natijasida saqlanib qoladi. Shuning uchun ham birinchi yo'li kasallikni yuqtishi asosan alimentar yo'l hisoblanadi. Ikkinchisi transmissiv yo'l. Transmissiv, ya'ni hayvonlarni sunalar, boshqa qon seruvchi pashshalar chaqqanda, ya'ni yaxshi bilamiz, masalan, ko'pincha nimadir, kana, mana shunaqa narsalar chaqqanda transmissiv yo'l bilan bizlarga nimadir, mana bu kasallik yuqib qolishi mumkin. Kuydirgini hayvonlarda o'tkir yoki yashin tezligida kechuvchi tarqoq kasallik ko'rinishida kechib, 95% hollarda jonivorning halok bo'lishi bilan yakunlanadi. Mana bu yerda ko'rib turibmiz, kuydirgi bilan kasallanganda ko'pincha ularning og'izlaridan, anal teshiklaridan qon oqishi natijasida bu yerda kasallik bilan kasallangan hayvonlar o'lib qolganini mana bizdagi bu yerdagi slaydlarimizda ko'rib turibsizlar. Endi odam uchun kasallik manbai bo'lib kasallangan hayvonlar avvalo uy hayvonlari hisoblanadi. Ya'ni bunga qarovchi, ya'ni masalan, chorva mollariga qarovchi cho'ponlar ko'pincha ularni parvarishlash jarayonida mana silab sipalash natijasida tirnoq ostlariga, qo'llarida mana shu viruslar saqlanadi. Shu sababli bularda bu kasallik odamlardan, hayvonlardan odamga o'tuvchi, ya'ni boya boshda aytib o'tib ketdik, zoonoz kasallik. Endi kuydirgi sog'lom odamga quyidagi yo'llar bilan yuqishi mumkin. Bevosita yoki bilvosita kontakt, ya'ni hayvonlarni parvarishlaganda, hayvon mahsulotlari tuproq bilan ishlaganda, kasallangan hayvonlarni so'yish, terisini oshlagan paytda, terini, shilingan terini oshlab olgan paytda kasallanishi mumkin. Endi transmissiv kanallar boshqa qon seruvchi pashshalar chaqqanida, alimentar kasallangan hayvon go'shtini chala pishirib iste'mol qilganda, havo chang, spora tutuvchi chang bilan nafas olganda kasallikni o'ziga nima qilib odamlar yuqtirib olishi mumkin. Bu yerda e'tibor beraylik. Bevosita, bilvosita kontakt, transmissiv, alimentar, havo chang. Endi yana bu yerda davom etadigan bo'lsak, chorvachilik mahsulotlarida.
Yani göğüs hayvanlar terisi, yünge ve hokazalar orkalı yan kesellik kısmen yokuşu mümkün. Yirik konsörü uçağı şorotlar. Kemden kem hollarda göğün, toprak ve su orkalı. Ayrım hollarda laboratuvar şaroitida ham kasallikni yuqtirib olishi mumkin. Ya'ni bu yerda laboratoriyada ishlaydiganlar agar o'zlarining maxsus kiyimlarini kiymagan bo'lsalar, mana shu jarayonlarda qo'llarining kesilgan joylari bo'lganda kasallikni laboratoriya sharoitida ham yuqtirib olishi mumkin. Bakteriologik qurol sifatida qo'llanilishi ham mumkin. Endi kuydirgi kasallikining epidemiologik xususiyatlari. Barcha yoshdagi odamlar kasallanishi mumkin. Ayollarga nisbatan erkaklar ko'proq og'riydilar. Kasallanganlarning 95%ini qishloq sharoitida yashovchilar tashkil etadi. Kasbga bog'liq kasallik hisoblanadi. Ya'ni bu bilan cho'ponlar, qassoblar, chorvadorlar ko'proq bu kasallik bilan kasallanadi. Tabiiy o'choqli kasallik hisoblanadi. Mavsumiyligi, ba'zi kasalliklar aytamizki, mavsumga bog'liq deb. Bu yerda mavsumiyligi bahor va yoz oylarida ko'proq kasallik uchraydi. Endi mana bu yerda kuydirgining har bir yuqish yo'liga ma'lum bir klinik shakl mos keladi. Masalan, kasallik transmissiv yo'l bilan yuqqanda teri yaralish shakli yuzaga keladi. Kasallik havo tomchi yo'li bilan yuqqanda o'pka shakli yuzaga keladi. Endi kingsda kasallik alimentar yo'l bilan yuqqanda anginoz shakli, ya'ni tomoqda o'sha angina belgilarining ko'rinishi bilan. Kasallik kontakt mayishi yo'l bilan yuqqanda anginoz yoki teri yarali yuzaga keladi. Ana endi kuydirgi kasalligining asosan klinik shakllari 4 ga bo'linadi. Teri yarali, o'pka, ichak, og'iz, qalqon. Eslab qoldingan teri yarali, o'pka, ichak, og'iz, qalqon. Kuydirgining teri yarali shaklining rivojlanishi, kasallikning yuqishi, inkubatsion davri kuydirgida 1 kundan 12 kungacha bo'lishi mumkin. Boshlanish davrida bemorda qanday belgilar kuzatiladi? Birinchisi, isitma, tana haroratining ko'tarilishi, qaltirash, varaja tutish, holsizlik, ishtahasizlik, bezovtalik, uyquning buzilishi. Endi bu kasallikning boshlang'ich davri. Kasallikning ikkinchi avj olgan davrida teriga o'ziga xos o'zgarishlar paydo bo'ladi. Masalan, papula, pustula, yara, ya'ni bu bo'yin limfa tugunlarining kattalashishi mana bu kuydirgi kasallikning rivojlanish, ya'ni avj olish darajasida kuzatiladi. Kuydirgining teri yarali shaklida yuz beradigan o'zgarishlar, terida yuzaga kelgan kuydirgilarda inkubatsion davri o'tgandan so'ng kasallikning 1-3 kunlarida terida deyarli dastavval dog' paydo bo'ladi. U bora-bora papulaga, keyinchalik esa pustullaga aylanadi. Mana bu yerda ko'rishlaringiz mumkin, papula va pustullaga aylanganda ikkilamchi infeksiya qo'shilganda pufakcha yiringlashi mumkin bo'ladi. Ya'ni ikkilamchi qanday ikkilamchi infeksiya qo'shiladi? Ya'ni organizmda immun tizim past, masalan, u gripp yoki boshqa bir kasallik bilan, yuqumli kasallik bilan kasallanganda, mana bu yerda pufakcha nima qiladi? Yiringlashi kuzatiladi. Mana bu yerda ko'rib turganimizdek, suratdagi rasmda yuzida papula, pustula va yara. Mana buning yuzaga kelishi. Endi papula pustullaga aylanmoqda. Pustulla yaraga aylanmoqda. Bo'yin limfa tugunlarining kattalishi. Limfa tugunining yallig'langanligini qanday bilishimiz mumkin? Ya'ni palpatsiya qilib ko'rganda, mana har birlar o'zlaringizdan ko'rishlaringiz mumkin, agar mana shu jarayonda limfa tugunlari nima qila qo'lga ilinadigan darajada kattalashgan. Bemorning ahvoli og'ir, o'mrov osti venasiga kateter qo'yilgan. Ya'ni bu yerdagi bemorimiz og'ir darajadagi kuydirgi kasalligi bilan kasallangan. Endi kuydirgining bulyoz shakli. Ayrim holatlarda pufakchalar katta o'lchamli ham bo'lishi mumkin. Bu kasallikning teri shaklini bulyoz turidir. Mana sizga bu yerdagi bizda slaydimizda aniq ko'rinib turibdi. Endi kasallikning 4-8 kunlarda pufakcha, pustulla sekin-sekin yaraga aylanadi. Yara og'riqsiz, tubi nekrozga uchragan, atrofida jelisimon shish bo'ladi. Mana har bittasida alohida qilib mana slaydimizda ko'rsatib berilgan. Ya'ni har birida mana nekrozga uchragan, qattiq bo'lgan jelisimon shish ko'rinib turibdi har birlaringizga. Kasallikning 9-14 kunlariga kelib yara ustini qora qo'tir qoplay boshlaydi. Mana ko'rib turibmiz, qora qo'tir qoplay boshlagan. Qora qo'tir ham og'riqsiz bo'ladi. Antibiotiklar terida kuzatilayotgan o'zgarishlarga ta'sir etmaydi. Ayrim hollarda qo'tir atrofida ikkilamchi pufakchalar hosil bo'lishi ham kuzatiladi. Mana bu yerdagi slaydimizda mana shu ikkilamchi pufakchalar paydo bo'lgan.
Vaqt o'tishi bilan qora qo'tir teridan ko'chib tusha boshlaydi. Mana bular asta-sekinlik bilan vaqt o'tgandan keyin bu qo'tirlar ko'chib tusha boshlaydi. Kuydirgining o'pka shaklining rivojlanishi. O'pka shaklida asosan inkubatsion davr 1-6 kun, 1 kundan 43 kungacha. Boshlang'ich davr 2-4 kun bo'ladi. Bunda ham isitma, tana haroratining ko'tarilishi, qaltirash, es tushuning tumanlashuvi, quruq yo'tal, ko'ngil aynishi, qayt qilish, hansirash, terlash, ko'krakda og'riq seziladi. Avj olish davrida haroratning keskin ko'tarilishi, ya'ni yaxshi bilamizki, haroratning keskin ko'tarilishida, ya'ni 41-42 gradusgacha haroratning ko'tarilib ketishi, hurmatli talabalar, endi taxikardiya, bilamiz, tana harorati ko'tarildimi, yurak urishi ham nima bo'ladi, tezlashadi. Buning natijasida nima yuzaga keladi? Taxikardiya, ya'ni yurakning tez urishi, muzdek ter bosishi, ko'krak qafasi, bo'yin shishi, hansirash, shok holatlari. O'lim bir necha soat kunlar ichida ro'y berishi mumkin. Shuning uchun ham kuydirgining o'pka shakli juda og'ir kasallik turlari sirasiga kiradi. Kuydirgining ichak shakli. Endi bunda kasallikning inkubatsion davri 1-6 kun, avj olishda, boshlang'ich davrida holsizlik, isitma, bosh og'rishi. Avj olgan davrida esa 2-4 kunlar atrofida qorinning kuchli og'rishi. Asit belgilari, ya'ni qorinda suyuqlik sifatida suvning to'da bo'lishi va shish bo'lishi, qon aralash qusish, ich ketishi, qorin shishi, hozir aytib o'tganlarimiz. Endi qorin o'lchamlarining kattalashishi, qattiq qorin og'rishi, infeksion toksik shok, yaqqol asit belgilari, qon aralash qusish, qon aralash ich ketishi. 60% hollarda o'lim antibiotiklar ijobiy ko'rsatkich berishi mumkin. Kuydirgining og'iz halqum shaklining rivojlanishi. Inkubatsion davri 1-6 kun. Endi bu yerda bir haftada isitma, qaltirash, tomoq og'rishi, faringit, tonsillit belgilari. Bir tomonlama bo'yinda shishning paydo bo'lishi. Ikkinchi haftada tomoqda nekroz uchoqlari bo'g'ilishi, ya'ni aytadi, bo'g'ilib qolyapman, nima tovushim chiqmayapti. Ya'ni kropos bo'lishi hollari kuzatiladi. Endi kuydirgi taxmin tashxis mezonlari kuydirgining teri shakliga. Kasallik o'tkir boshlanganda, og'ir kechganda, harorat yuqori bo'lganda, kuchli intoksikatsiya kuzatilganda va quyidagi mahalliy o'zgarishlar kuzatilgan paytda kuydirgining teri shakliga taxmin tashxis qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Bemor terisida og'riqsiz birlamchi affek, ya'ni teridagi mahalliy yoki tarqoq shish bilan quyida ko'rsatilgan birorta rivojlanish bosqichidagi o'zgarishlar aniqlanganda, ya'ni papula, pustula, papula deganimiz tugunch edi, a pustula pufakcha, yara, ya'ni yassi, tubi quruq, qora qo'tir bilan qoplangan, yara osti shishli, atrofi qizargan, qora qo'tir. Mana bu kuydirgining qachon kasallikka taxmin qilish kerak o'pka formasiga? Kasallik o'tkir boshlanganda. Burun oqmasdan, renoreksiyasiz, ya'ni tomoqda og'riq bo'lmasdan og'ir kechganda. Harorat yuqori bo'lganda. Mushaklarda og'riq, infeksion toksik shok, qon tomirlarida tarqoq qon ivish sindromi, DVS belgilari kuzatilganda biz aytishimiz mumkinki, bu yerda o'pkaning nimadir, kuydirgining o'pka shakliga diagnoz qo'yib berishimiz mumkin. Tez rivojlanayotgan og'ir gemoragik pnevmoniya, kuchli nafas yetishmovchiligi. Quyida ko'rsatilgan belgilardan kamida 3tasi bo'lishi mumkin o'pka shaklida. O'pka shishi, ko'krakda og'liq, og'riq, plevritda kuzatiladigan, ya'ni plevritda nima bo'ladi? O'pkada plevra qismida nimadir suvning to'da bo'lishi natijasida yuzaga kelganda. O'pkada infiltratlar, ya'ni klinik yoki rentgenogrammada bironta infiltrat ko'rinib turgan bo'lsa, buni faqatgina rentgen orqali aniqlab olishimiz mumkin. Plevra bo'shlig'ida suyuqlik, qonli balg'am, ko'ks oralig'ida limfa tugunlarining kattalashishi. Kuydirgining ichak shaklida taxminiy qilishimiz mumkin, tashxis qo'yish uchun kasallik o'tkir boshlanganda, og'ir kechganda, harorat yuqori bo'lganda, kuchli intoksikatsiya kuzatilganda, qon tomirlar tarqoq qon emish sindromi, DVS rivojlanganda, biz buni nima qilishimiz mumkin? Belgilaridan 3tasi kuzatilganda, ya'ni qorinda kuchli og'riq, qonli ich ketish, qonli qusish,
qorin bo'shlig'ida suyuqlik yig'ilishi. Endi yaxshi bilamizki, kuydirgida ko'pincha o'sha ichak formasi bilan kasallanganlarda asosan ularning ichagidan va og'zidan ko'pincha nimada qonli suyuqlik keladi. Mana kasallikning yuqish nuqtasi ham bemor uni parvarish qilgan uy egalarida, o'sha cho'ponlarda bu kasallikning yuqish hollari kuzatiladi. Hurmatli talabalar, agar mana shu yerdagi savollardan qaysi biriga sizda agar tushunmovchiliklar bo'lgan bo'lsa, marhamat, sizlar aytishlaringiz mumkin, men javob berishim mumkin. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Tushunarsiz joylarda savollaringizni berishlaringiz mumkin.